Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Mana yana bitta eski retro uslubidagi, eski hamki bir 15 yil, 20 yildan emas. O'zini avtoritetini yo'qotib kelmay turgan fasonimiz, klitka fason. Buni kraskalash jarayonidamiz, xudo xolasa. Mana e'tibor berib qo'yasizlar, bu stiklar germetik qilinadi. Ham ovoz yutadi, ham ertadan keyin nam kirib, suv kirib zang chiqarmasligini oldini oladi. Bularni ham xudo xolasa tayyorlab, kraskasini urib, o'rnatgandan keyin yana bir qo'yamiz videolarni.